yevrodan 2000 yevrogacha sizga oylik to'lashsa, yashash joyingiz tekin bo'lsa, Yevropaga ketarmidingiz? Sizga taklif qilayotgan ishimiz Yevropa, Bolgariya, Sofiya shahrida bo'ladi. Xavotir olmang, sovuqda baliq tutib yurmaysiz. Taklif qilinayotgan ish issiqxonada terim yig'imdan iborat. Haftada 5 kun 8 soatdan ishlaysiz, 2 kun esa dam. Eng asosiysi turmush o'rtog'ingiz bilan borsangiz bo'ladi. 1000 yevrodan 2000 yevrogacha oylik kafolatlanadi. Bir narsani eslatib o'tmoqchiman, Yevropaga ishlagan borganlar uchun yashash sharoiti yomon emas. Ammo siz oilangiz bilan borsangiz esa alohida joylar ajratiladi. Hurmatli kuzatuvchilarim, bilasiz, o'zim ham bunaqa masalalarga jiddiy qarayman. Agentlikning litsenziyasi, barcha hujjatlarni ko'zdan kechirib chiqdim. Ishonchli, sizga beriladigan viza ham kafolatlanadi. Qo'rqmasdan mana shu yerga murojaat qilsangiz bo'ladi. Bunday super imkoniyatni esa sizga Naimix Baltika ko'maklashish agentligi taqdim etadi. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun izohlarda yozilgan raqamlar bilan bog'laning. Sizga eng yaxshisini men tavsiya qilaman.